Xo'p, бомбический narsalarga keldik. Qaranglar. Qara, Dilosh. Ma, vannaga kirib mani yotqizib olib ish qilaysan mana shu bilan. Tanqillatib. Oyoqqa qara, zo'r maska sifatida носочка. Buni kiyganda tovon, pedikyurdan keyin kiysanglar, mazlari ishini qilib yuboradi. Xo'p, bu qandaychikina maska, Delo, bu yuzga maska, hozir qilamiz. Xo'p, mana bu antiperspirant. Да. Вообще zo'r narsa, hidi zo'r, bilinmaydi, rangi o'tmaydi kiyimga. Men yaxshi ko'rgan narsa keldi, Dilosh, умывалка yuz uchun вообще zo'r, постоянно ishlatganman. Va menda body spray. Ух ты. Для тела она? Да. Vau, Диля, dushdan keyin hidi zo'r ekan, свежесть. Смотри. О, очень Zo'r, а, hidi? Да.